Mana shunday ajoyib chorpiyalarni yaratayotgan ustakalarimizdan bir ma'lumotdan olib o'tamiz. Abbosbek Xormay. Assalomu alaykum. Xolasa chiroyli qilib nomerlari bilan qo'yyapti mana. Yaxshimisiz? Ilyar aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshimi? Charchamayapsizmi? Asta Xudoga shukr. Отдельно assalomu alaykum Ilyar Uz kanalini obunachilari. Menga bular to'g'risi yaqin qadrdon bo'lib qoldi. Mana kuni kecha ham xuddi sizni kanalingizdan, o'zimizni katta qo'rg'onliklar sizni kanalingizdan obunada ekan, ko'rib xarid qilib ketdi. Hozir Xudo xohlasa uni ham yetkazib beramiz. Bo'lmasa, so'rilarni hozir yig'ib tashlaganmiz. Xilma-xilidan bor, har xilidan 3 milliondan tortib 7,5 milliongacha birma-bir aytib o'tamiz. Xo'p, mana bu so'ri birinchisidan boshlaydigan bo'lsak, razmerimiz 2,60 ga 3,5 bo'lyapti, chista. Xo'sh, sifati eng sifatlisidan deyiladi. Mana hozir videoda qanday bilmadim, juda ham quyoshga zarli, bu xameleon kraska deyiladi, qimmat xameradan, zo'ridan. Bu soyada boshqa rang bo'ladi, issiqda umuman boshqacha tovlanadi. Buni narxlarini ham aytib ketamiz. Mana shu 3,5 metrli, mana shu qimmat fasonda 3,8 ga Samarqandni hamma tumaniga dastavkasi bilan chiqadi. 3,8 3,5 metrli so'ri. Xo'p, buni yonida xuddi mana shunaqa undan ham go'zali bor. Xo'sh, bu ham 3,5 metrli bo'lyapti, faqat mana bunaqa zinashali, juda ham chiroyli bo'lgan bu. Razmer 3,5 ga bu ham 2,60 bo'lyapti. Narxi buni 4,300 ga dastavkasi bilan chiqadi. Rangini agar misol uchun bizada bor yoqmaydigan bo'lsa, telefon qilib xohlagan rangni aytsa, bizada Kamalayda qanaqa rang bo'lsa, hammasini topib kraska qilib beramiz. Mana bu bizani boshlang'ich so'rilarimiz 3,2 dan boshlanadi. Mana shunaqa so'rilarimiz eng arzoni bizada 3,2 dan boshlanadi. Xo'sh, 2,60 ga 3 metrli deyiladi. Buni ham fasoni juda ham chiroyli. Kecha bunga nom berdik, hali bunaqa qapyorda qilmagan edik. Bedana tuxumi deb, lekin haqiqatan ham o'xshagan, antiqa, juda ham chiroyli. Mana shular 3,2 ga Samarqandning hamma tumaniga aytib o'tganimdek dastavkasi bilan chiqadi. Mana bu tomonda yana go'zal chorpiyalarimizdan. Xo'sh, 3,5 ga 2,60 bu ham. Mana bezaklarni ko'ryapsizlar, tillo rang bilan juda ham chiroyli qilib berib chiqilgan. Bu ham metallika svetda qimmat xamer kraskalardan bo'lyapti. 4,300 ga chiqadi. Buni qulay tomonini sizlarga hozir aytib o'tib ketaman. Uyida yosh bolasi bor yoki onaxon, otaxonlar borlarga juda ham qulay bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Oddiy bir qo'l bilan ushlab, ham bu zinachar bilan chiqib tushishga ham qariyalarimizga juda ham udobli bo'ladi. Uyida qariyasi borlar mana shunaqalardan zakaz qilib bizdan olyaptilar. Xo'p, bu tomonda umuman boshqa dizaynda bo'lyapti. Bu 3,300 ga chiqadi. Bu ham qimmat, yaxshi kraskasi bilan suyanadigan podyomi balandroq bo'lyapti. Keyin o'zi ham 1,10 bo'ladi. Bular podzakaz chiqyapti. Xo'sh, mana bu so'rimizni ishtixonga tayyorlab qo'ydik. Xudo xohlasa bugun buni ham dastavka qilib beramiz. Rangi shikolat rang bo'lyapti. Mana bunaqa tillolar bilan aralash qilib, buni qulay tomonini hozir sizlarga aytib o'tib ketaman. Bularni tagida 4 ta balonchasi bo'lyapti. Mana har bittasi tormozi bilan bemalol yosh bolalar yoki bir kishi ham bemalol xohlagan joyiga ko'chirib yursa bo'ladi. Buni narxi 3,8 bo'lyapti, 3 metrli, 2,60 ga 3 metrligi yaxshi fasonda dastavkasi bilan mana shunaqa balonchalari bilan. Agar bebalon bo'ladigan bo'lsa, mana bir yondan chiqiladigani 3,5 millionga dastavkasi bilan chiqadi. Xo'p, bu tomonda ham xuddi shunaqa narsa. Mana vaqtda ham hali ko'rsatib o'tib ketamiz. 4 metrli kattalari ham yasalyapti. Bizda 11 kishi 11 ta svarshigimiz bor. Bir kunda kamiga 7-8 ta chorpiya bitadi. Bo'lmasa har bitta svarshik kuniga bittadan yasaydi. 10 taga yaqin bir kunda so'rimiz chiqib ketadi. Xo'p, dastavka aytganimdek hamma joyga bor. O'zimning kanalimda ham silkasini aka qo'yib qo'yadi. Ko'radigan bo'lsanglar, Qashqadaryoga ham, Jizzaxga ham, u tomonlarga ham jo'natyapmiz, ne tolka Samarqandda. Endi videoni fishkasini ko'rsataman. Bu so'rilarning ichida eng shohonasi, eng menimcha biri bu. Hali O'zbekistonda bunaqa chiroylisini ko'rganim yo'q. O'zbekistonda, Samarqandda, Kattaqo'rg'onda bitta bo'lganini buni hozir sizlarga obzor qilib o'tib ketamiz. Xo'sh, buni razmeri
270 ga eni 370 bo'lyapti. Juda ham baquvvat, chiroyli bo'lgan. Buni listlari ham, profillari ham, hamma narsasi unga qaraganda 2 barobar qalindan qo'yilgan. Suyagi unga profil, aylanasi unga dish profil, hammasi 2 stenkalidan bo'lyapti. Bu suralarimizda 1.8, 1.5 stenkalidan profillar ishlatiladi. Lagasi ham 6 ga 4 bo'ladi. Ammo suyanadigan 6 ga 4, laga 8 ga 4 bo'lyapti. Listi 1.6 ligidan. 1.6 lik qalin listdan qo'yilyapti. Xo'sh, mana bu gullarga bitta e'tibor qilinglar. Mana hammasi rushnoy qo'yib chiqilgan. Mana kimpomatda, bu poloftomatda yasalgan. Buni eski videolarni ko'rgan bo'lsanglar, mana shuni 1 oy davomida buni o'zim ozgina o'nlab chiqarganman. Buni narxi 7,5 millionga dastavkasi bilan chiqarib beraman. Buni ham mana 4 ta baloncha qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Har bittasini tormozi bor. Tormozini bosib qo'yganingizdan keyin bu hech qayerga yurmaydi. Mana bunaqa qimmat kraskalar bilan rangi ham juda antiqa. To'g'risi buni qanaqa rangligini ayta olmayman. Kecha 3 xil rangni bir-biriga aralash qilib, o'zi ajralib turishi uchun 3 xil rangdan chiqarganman. Hozir quyoshda juda ham yaldirab ko'rinyapti. Xo'sh, baquvvatligiga 200% javob. Mana ana endi eng qulay tomoni mana buni zinachasini ko'ringlar buni. Mana chiqishini qaranglar, ikkita stupenkasi bilan mana bu ushlagichdan ushlasa bemalol mana ustiga chiqib, bir 25, 30 ga yaqin odamni ham sig'dirib, chiroyli qilib o'tirsa bo'ladi. Xo'sh. Yana u tomonda yana yasalaydiganlarini ham ko'rsatib ketaylik. Ishonchliroq bo'ladi. Materiallarni ko'rsak, mana materiallarimiz mana shunaqa qilib tushirganmiz. Bizda eski narsa ishlatilmaydi. Faqat yangi, toza, sifatli mahsulotlardan chiqaramiz. Xo'p. Mana yana bitta shohona surimizdan. Buni fasoni travitin deyiladi, juda ham chiroyli. Mokri asfalt o'sha qimmat zarligidan sepilgan, bir umrga xizmat qiladigan. Mana bunaqa qilib bezaklarni hali yopishtirib chiqamiz. Bu juda ham chiroyli bo'ladi. Buni ham oldida mana bunaqa stupenkasi, zinasi bor, chiqishga juda ham udobli. Razmer 3,5 lik bo'lyapti. 3,5 ga 2,60. Buni chiqishi bir tomondan bo'lyapti. Egalani xohishiga qarab, xohlasa o'rtasidan yo o'ng chap tomondan mana shunaqa qilib qo'yib beramiz. Buni ham narxi 4,300 ga dastavkasi bilan chiqyapti. Mana bu xuddi mana shu fasonni faqat oldi ochiq varianti bo'lyapti. Bu 3,800 ga xohlagan aytgan kraskasiga zo'riga sepib dastavka qilib beramiz. Mana materiallarni mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Hamma narsa yangi, sifatli, 1.3 stenkali listdan qo'yiladi. Zavodniki. Mana profillarimiz ham umuman hech qayerda uloq degan narsa bizda ishlatilmaydi. Faqat yaxlit butun materialdan. Mana bu tomonda ham yangi fason bo'lyapti. Mana travitinga o'xshagan. Travitinga o'xshagan. Hamma narsasi yangi. 2,60 ga 3 metrlik bo'lyapti. Mana shular ham 3,200 dan boshlanadi. Mana bu tomonda ham ustalarimiz yasayapti, 3,5 metrlik. Bu umuman yangi fason bo'lyapti. Buni ham kuzatib borsanglar, hali tashab qo'yamiz. Xullas, bizda ko'rgan bo'lsanglar, dizayn bir xil emas. Hamma chorpiya, hamma surimiz har xil. Misol uchun, siz olgan mana shu narsa qaytib birovda kamdan kam uchratasiz. Biz bir qilgan ishimizni iloji boricha qayta qilmaymiz. Hammani o'ziga mos qilib, addenli fason chiqarib beramiz. Mana bu tomondagini ham mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana yana yangi fasonda mana yaralyapti. O'sha yangi sifatli profillardan mana qalinligini ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana bular 1,5 stenkali 8 ga 8 profil, 4 ga 4 suyanadigan, 8 ga 4 beli bo'lyapti. Xo'sh, bu tomonda podzakaz 4 metrligidan yasab beryapmiz mana. 2,60 ga 4 metrligidan mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham katta. Buni ham oldiga xudo xolasa kattagina qilib zinacha qo'yib beramiz. Tagidan 3 qator yonchasiga, 2 ta uzunasiga opshi hisobda 5 qator laga o'tyapti. Juda ham baquvvat, mustahkam bo'ladi. Bunga adashmasam 30 dan ziyod odam katta oilalarga bemalol o'tirsa bo'ladi. Mana u tomonda ham xuddi mana shunaqa 4 metrligi yasalyapti. Uni fasoni o'sha o'rtasidan chiqiladiganlik bo'lyapti. Ularni ham hali bitgandan keyin videolarini, rasmlarini tashlab boramiz. Xo'p, kuzatib boringlar. Kimga mana shunaqa so'rlar kerak bo'lsa, qiladigan ishimiz yoqqan bo'lsa, like, obuna bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar. Har doimgidek nomerimiz pastda murojaat qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.